O'zbekistonda UzAvto Motors monopoliyasiga barham berishning yagona yo'li aytildi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi buning uchun chetdan kirib kelayotgan avtomobillarga bojxona to'lovini pasaytirish kerakligini ta'kidlamoqda. Avtomobillar uchun bojxona to'lovlarini pasaytirish yoki bekor qilishga hukumatning siyosiy irodasi yetadimi? Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi raisining birinchi o'rinbosari Bobur Karimov import avtomobillari uchun bojxona to'lovini pasaytirishni UzAvto Motors monopoliyasiga qarshi kurashishning yagona yo'li deb atadi. GMni bunday holatini to'xtatishni bitta konkret yo'li bor. Bu tamojniya, ya'ni kirib kelayotgan avtomobillarni tamojnasini tushirish. Agar uni tushiriladigan bo'lsa, barcha muammolar o'zidan o'zi hal bo'ladi. Hech qanaqa bularni sifatini ham tekshirish kerak emas, narxini ham tekshirish kerak bo'lmaydi. UzAvto Motors ishi bo'yicha sud qarori ustidan kiritilgan apellyatsiya shikoyati ko'rib chiqilishi munosabati bilan gapirgan Bobur Karimov, bojxona to'lovi pasaytirilmasa, UzAvto Motors bilan yillar davomida sudlashib yurilaverilishi va bu hech qanday natija bermasligini aytdi. Narxlarni belgilashga o'zi raqobatni o'zi undaydi ularni. Agar bu narsa hal bo'lmasa, men o'ylaymanki, biz har yili ishlab ko'rib chiqishimiz mumkin. GMga nisbatan narxi bo'yicha o'zimizni haqligimizni ham isbotlab, mana palon foizga oshirdi asossiz deb ming aytishimiz mumkin. Yutishimiz ham mumkin, lekin ular baribir keyingi yil yana shu harakatni amalga oshiradi. Ya'ni yana 1-2 yil kutgandan keyin yana bir ishni qo'zg'atish kerak-da. Bu degani biz shu kungacha agar ochib qaradigan bo'lsak, sifat bo'yicha va narx bo'yicha juda ham ko'p ishlarni ko'rganmiz shu GMga nisbatan, lekin o'zini natijasini bermagan bu narsa. Chunki bermaydi ham deb o'ylaymiz. Buni asosiy shu davosi faqat bozorda raqobatni shakllantirish. 11 dekabr kuni Toshkent shahar ma'muriy sudi UzAvto Motors bilan bog'liq ishni qayta ko'rib chiqadi. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi mas'ulining bojxona to'lovlarini pasaytirish haqidagi gaplari ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari tomonidan iliq qarshi olingan. Va nihoyat import avtomobillariga bojxona to'lovlarini tushirish haqida davlat darajasida gapira boshlashdi. Yashasak nima bilan tugashini ko'raveramiz, deydi Rustam Masumov. Nimayam deymiz, allaqachon qilish kerak edi. Mashina tan narxiga qo'yilgan 15%lik to'lovni qoldirish kerak, tamom. Uztelekomdan ham tashqi kanal ustiga o'rnatilgan monopoliyani olish kerak. Prezident va'da bergandi, ammo hozircha va'daligicha qolib ketmoqda, deydi Viktor. Pavel Chirtsov bojxona to'lovlarining tushirilishi milliy ishlab chiqarishga ta'sir qilib, odamlar ishsiz qolishiga olib kelishini aytgan. Monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi harakatida ma'no bormi? Maqsadlari milliy ishlab chiqarishni vayron qilishmi, deydi u. Import avtomobillar uchun bojxona to'lovlari yuqori bo'lishi kerakligini xohlovchilar, mas'ullar shu yo'l bilan 20 mingdan ortiq odamni ish bilan ta'minlayotganini ro'kach qilishadi. Biroq unga qarshi bo'lgan tomonga ko'ra, 20 ming ishchini ish bilan ta'minlash evaziga iste'molchilar sifatsiz va nisbatan qimmat mahsulot bilan qolishga majbur qilinmoqda. UzAvto Motors faoliyatini yaqindan o'rganayotgan trol.uz asoschisi bloger Umid Gafurovning yozishicha, zavod xorijda yig'ilgan avtomobillarni O'zbekistonga arzimagan boj to'lovlarini to'lab olib kirmoqda va mamlakat ichida qimmat bahoda sotmoqda. BBC UzAvto Motors shirkati chetdan O'zbekistonga jami 8750 dona Chevrolet Equinox avtomobilini arzonga olib, O'zbekiston ichida qimmat narxda sotish bo'yicha xabarlarga izoh bermayotgani haqida yozgandi. Ular ishlab chiqaruvchi emas, olib sotar tashkilotga aylangan. Bu ishlarni xalqni o'zi ham bemalol amalga oshirishi mumkin, deb yozadi trol.uz. Mening fikrim jamoaviy murojaatlar portalida O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan avtomashinalarni chetdan olib kirishda boj to'lovlarini bekor qilish haqida petitsiya e'lon qilingandi. 13 martda e'lon qilingan petitsiyaga 17400 odam yoqlab ovoz bergan. 251 kishi qarshi chiqqan. Mutasaddi tashkilotlar ushbu taklifni ko'rib chiqqani haqida ma'lumot yo'q. Prezident Shavkat Mirziyoyev 2018 yil may oyida Asakadagi avtomobil zavodini tanqid qilgandi. U GM O'zbekistonni hech kimga foydasi yo'q zavodligini aytgan. Bunday zavoddan 10 ta qilsa foydasi bor, raqobat bo'lardi. Bu mashina zavod uchun o'tgan 27 yil ichida juda ko'p imtiyozlar berildi. Soliqdan ozod qilingan. Lokalizatsiya kam qilyapti. Bu zavod aholini yangi ish o'rinlari bilan ta'minlab bermaydi, degan Shavkat Mirziyoyev.
Tanqiddan so'ng O'zavto sanoat raisi Shavkat Umrzoqov 2019-yilda O'zbekistonda ishlab chiqariluvchi mashinalar narxini 9% tushirishga va'da bergandi. Biroq 2020-yilga kelib O'zavto Motors narxlarini 21% ga ko'tardi.